Ya hammaga assalomu alaykum, jigarlar. Bo'lyaptimi ishlar? 100% bilaman. 4 5 yangilansa залутlar tushib ketgan. Mana shu videodan keyin sal bo'lsa ham qaytarib olasizlar и нормальный headshotlar berasizlar, jigarlar. Ну, headshotga 100% optimizatsiya kerak emas, sizlarga tekin optimizatsiya beraman. Любой telefonga Nokia'ga ham bu optimizatsiya. Qayerdan olamiz desanglar, mana shu Telegram kanali bor. Telegram kanaliga o'tasizlar. To'g'ri qilib bersanglar, man sizlarga optimizatsiya tashlab beraman любой telefonga. Ну, harakat qilamanda любой telefonga tashlab berishga. Qayerdan olamiz desanglar, kommentariy eng tepasiga pin qilib qo'ygan bo'laman. O'shani bosib bemalol kirsanglar bo'laveradi. И biza videomizdan boshlaymiz. Xo'p, biza birinchi navbatda hozir настройка ga kira olamiz. Настройка, grafikaga kirsak, men плавно o'ynayman. И mana bu narsani o'chirib qo'yinglar, jigarlar. Bu beta versiya telefonni anchagina qotiradi. 2x qo'yinglar. Agar Samsung Android bo'lsa, birinchisi qo'ya olasiz. Agar Timer bo'lsa, ikkinchisiga qo'yasiz. Agar 2x ga qo'yasizlar, agar klassik игрок bo'lsalar, 4x ga qo'yasizlar, pastdagilarni o'chirib qo'yasizlar, jigarlar. Grafika man birinchisiga men o'ynayman, birinchisiga men нормальный. Pastdagi birinchisiga qo'yasizlar и настройка lar. Eng qaranglar, настройка lardan eng muhimi, qaranglar, mana bunaqa yuguradigan narsa bor. Qani endi hozir? Ha, mana. Mana buni yuguradigan narsa bor. Mana shuni o'chirib qo'ysanglar, mana shuni o'chirib qo'ysanglar, yaxshigina joysticklar o'zinglar xohlaganda ishlab beradi. Kayf qilib o'ynaysizlar, jigarlar. Men bu narsani o'chirib qo'yganman. И tavsiya ham beraman, jigarlar. Chust ko'rishinglar mumkin. O'zi Telegram tashlab qo'yaman agar qiziq bo'lsa. И yangi narsa qo'shilgan, jigarlar. Yangi narsa qo'shilgan, beta versiya bu ham. Mana eng oxirgi tushirasizlarda, язык ga tushirasizlar, ikkinchisiga o'tkazasizlar, bilin nima debdi. Mana shu ikkalasini o'chirib qo'yasizlar, jigarlar. Mana shu ikkalasini o'chirib qo'ysanglar, bu ham ancha telefonni qotiradi, lekin o'chirib qo'ysalar anchagina yaxshi ishlab beradi, jigarlar. Xo'p, grafikani ko'rsatdim, настройка turamiz, narsalar ko'rsatdim. И keyin yana bitta narsa bor. Mana bu narsa bor, bilasizlar, jigarlar, mana shuni kirasizlar. И mana bu narsani o'chirib qo'yasizlar. Bu nima bu desanglar, yoqib ko'rsatib beraman. Ha, qaranglar. Любой narsa anaqa qilsam, o'zi скачать bo'lib ketyapti. Ko'ryapsizlarmi? Любой narsa скачать bo'lib ketib qolyapti. И buni o'chirib qo'yamiz. Bu anchagina foyda beradi o'chirib qo'ysa. И mana bu axlat bosamizda, birinchisini tanlab hammasini mana plyus qilib chiqamiz, jigarlar. Bu nima desanglar, telefonni kerak narsalar скачать qilaverasizlar-ku, o'shani tozalashga yordam beradi, jigarlar. Bu ham anchagina yaxshigina foyda beradi, jigarlar. Bilganlar uchun negativ kerak emas. Ну, obuna bosib qo'yinglar, bo'ldi, jigarlar. Shunaqa qilib tozalab olamiz. И optimizatsiya man Telegram tashlab qo'yaman dedim, to'g'risida qilib qo'ysanglar, jigarlar. Like, obuna bosib qo'ysiz esdan chiqmasin, jigarlar, shuncha mehnat uchun bo'ldi, jigarlar. Shunaqa qilsanglar, ну, rejalar yana qaytarib kayf qilib o'ynaysizlar, jigarlar. Man sizlarga shuni maslahat beraman. Keyingi video, keyingi strimlar ko'rishguncha xayr, jigarlar.